Assalomu alaykum. Efirda yangi davr. Assalomu alaykum. Dastlab ko'rsatuvimizning qisqacha mazmuni bilan tanishing. Parovozlar yarim yo'lda to'xtadi. Soxta abituriyentlar qo'lga tushdi. 2019-yildan barcha oliy ta'lim muassasalariga Davlat xizmatlari agentligi orqali hujjat topshirish mumkin bo'ladi. Biroq bu xamir uchidan patir. Turmush o'rtog'ining Toshkent va Toshkent viloyatida propiska qilinishi yengillashadimi? Ishonmaysiz, ammo Sirdaryolik kelin-kuyov to'yiga ekskavatorda bordi. Oilaviy ajrimlarga eng ko'p sabab bo'layotgan 10 omil. Qachon banklardan Amerika Qo'shma Shtatlari dollarini erkin sotib olamiz? Namanganlik Umid Hafizov Portugaliyadan bronza medal bilan qaytdi. Shu va boshqa xabarlar bugun yangi davr e'tiborida. Nodira, bugun ham oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlari o'tkazildi. Kecha imtihonning dastlabki kun test natijalari e'lon qilindi. Natijalarni kimdir oliygohga borib ko'rdi. Davlat test markazining results2018.dtm.uz manzili orqali uydan chiqmay turib ham test javobini bilgan va bayramni boshlab yuborganlar bo'ldi. Muxbirlarimiz oltin davr ostonasini xatlagan yoshlarning fikri bilan qiziqdilar. Hozir shu haqda. Jizzax Politexnika institutida jami 23 ta yo'nalish mavjud. Test imtihonlarining 3-chi kunida ertalab 4 ta, tushdan so'ng esa yana 4 ta yo'nalish bo'yicha test sinovlari bo'lib o'tmoqda. Adolatli va shaffof tarzda tashkil etilayotgan test imtihonlari mazkur institut talabasi bo'lish orzusida bo'lgan abituriyentlar uchun yaxshi imkoniyat bo'ldi. Metrologiya bo'limiga topshirdim. Ancha o'zgarishlar bor. Yaxshi, o'tganga nisbatan yengil, hammasi haqqoniy. Hech qanday ortiqcha narsalarsiz, ham o'z bilimi bilan, hech kim bir-biriga xalaqit bermay, yaxshi o'tdi, xudo xolasa hammamiz kiramiz. Necha yildan beri topshirasiz? 5-chi yil. Xudo xolasa bu yil oxirgi yil bo'ladi, kiramiz. Telefon, shpargalkalardan foydalanish men iloji yo'q, bo'lmayapti unaqa narsalar. Kuzatilmadi. Bilim borlar kiradi xudo xolasa bu yil. Mana bugun topshirdik, ertaga javobi chiqadi. Bu yaxshi. Avvalgidek 15 kunlab kutib yurmaymiz. Aynan mana shu bellashuvdan cho'chigan, o'z bilimiga ishonmagan abituriyentlar esa o'zgalarning yordamidan foydalanishga urinyapti. Jizzaxda biznes o'qiyapman. Qaysi fakultetda? Fizikada. Nechinchi kurs? 3-chi kurs. Kontrakt. Haqiqatan fizika o'qitish metodikasi talabasi, 3-chi kurs talabasi bizda o'qiydi. Shartnoma asosida o'qiydi. Kim bilan nimalarni o'ylab kelgan? Hozir so'rasangiz, o'rtog'imning o'rniga kirdim deb javob beryapti. Eng quvonarlisi esa birinchi kungi test sinovlarining natijalari e'lon qilingani bo'ldi. Uyali aloqa vositasidan javoblar varaqasi raqamini yuborish orqali to'plagan balingizni bilib olishingiz mumkin. Shu bilan birga Jizzax Politexnika institutida ham birinchi kunning natijalari e'lon qilindi. Natijalarga yanada ishonch hosil qilish uchun bu yerga kelgan yoshlar bilan tanishamiz. Grant kirdingizmi? Алло. Алло, ишетпа. Болды грантка кирипман, иштепсам. Ой, яш, табриклима. Рахмат. Боже, топта 30-нчи болып кирипман. Тест жараёны мен күткәнимдән осыгырак саволлар түшти. Өткән елда көбрәк таярлангандым, беренче блогым ана тилеге өченме? Бу сафар ям беренче блогым ана тилеге өчен, ана тилдән көбрәк ичкәнмен дип уйлыйман. Хәзер туры күрешкән үлгермәдем. Хурсаман, дөресе расы ям. Jizzax Politexnika institutining kimyoviy texnologiya fakultetiga davlat grant asosida o'qishga kirdim. Bu avvalo bugun onamni tug'ilgan kunlariga sovg'a bo'ldi, katta sovg'a bo'ldi. Imtihonga kirishdi o'zida. Odamda baribir hayajon bo'ladi. Bu safargi imtihonda tartibini ko'rib, odamda hayajon yo'qoldi. Nimaga desangiz, to'g'risi oldingi vaqtlarda qanaqa o'yinlar bo'lgan, u narsalarni to'g'risi bilmaymiz endi. Nohaqliklar bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin bu safargisida ancha-muncha haqqoniy bo'ldi. Shuning uchun ham mana haqiqat bor ekan yuzaga chiqdi. Kimlar uchundir juda quvonchli bo'lgan bugungi kun, kimlar uchundir xulosa qilishga zamin yaratdi. Yoshlikda olgan bilim toshga o'yilib yozilgan naqsh misolidir deb bejizga aytishmagan. Maktab va kollej darsliklaridan olingan savollar o'sha dars jarayonini qunt bilan o'rgangan, yaxshi o'qigan yoshlar uchun hech ham qiyinchilik tug'dirmaydi va mana shunday baxtli onlarni hadya etadi. Imtihonlarning 3-chi kunida ham qo'shtirnoq ichidagi uddaburon abituriyentlar topildi. Soxta abituriyentlar testga kirish uchun shohida yursalar, huquq tartibot idoralari xodimlari bargida yurib, ularni to'xtatib qolmoqda. Bunga muxbirimiz Jamoliddin Qalandarov ham guvoh bo'ldi.
yangicha yondashuv, yangicha tizim. Umuman olganda jamoatchilik bu tizimdan katta natijalar kutyapti. Testdagi poraxo'rlik va korrupsiyaning yo'qolishiga adolat va shaffoflik bu jarayonda asosiy o'ringa ko'tarilishiga umid qilishmoqda. To'g'risini aytganda, ko'rganlarimiz, kuzatganlarimizdan kelib chiqib aytishimiz mumkinki, bu yilgi test sinovlari o'z nomiga biroz yaqinlashgandek, ya'ni test adolat ko'zgusi sari intilayotgandek. Nazoratga 5 bahoda. Na kamchilik, pamchilik bo'lmadi. Ruchka, suv, hammasi o'z sharoitini qilib berishdi. Bizdan faqat ishlab javobini yozib, belgilab, kalamiz bilimizga ishonib chiqdik. Qanaqa bo'ldi jarayon? Imtihon juda ham zo'r. Hammasi yaxshi, tekshiruvlar qattiq. Telefon ishlashmadi. O'rniga kirmoqchi bo'lgan odamlar menimcha ushlashdi deb o'ylayman. O'zim yonida o'tirdim chunki. Ularni testdan chetlatishib, testga kiritilmadi. Test daftarchalari olib qo'yildi. Barolari, xudo xolasa imtihon yaxshi bo'ladi, hamma o'zi o'qiganlar kiradi. Bugun O'zekspo markaz ko'rgazmalar pavilonlarida, ya'ni 5 ta maydonda Toshkent davlat texnika universiteti hamda O'zbekiston milliy universitetining ayrim fakultetlariga hujjat topshirgan yoshlar test sinovlaridan o'tishdi. Ayyorlik va test qoidalarini buzgan o'g'il-qizlar ham bo'ldi. Ular joriy yilda qo'llanilayotgan yuzini tanuvchi qurilma hamda davlat test markazi kuzatuvchilari va huquqni muhofaza qiluvchi idoralar xodimlarining birgalikdagi sa'y-harakatlari natijasida ip esha olmay qolishdi. Hozir biz O'zekspo markazida joylashgan 2-chi binodamiz. Bu binoda Toshkent davlat texnik universiteti abituriyentlari test topshirayapti. Eng qizig'i biz ko'chadan hozir reportajimizni olib boryapmiz, chunki operatorimiz ko'rsatishlari mumkin. Bu yigitlar, ya'ni bitta binodan 8 yigit aynan boshqa birovning o'rniga kirgan yoki test qonun-qoidalarini buzganligi uchun mana shunday holatda turishibdi. Albatta tushuntirish targ'ibotchilar olib borildi, lekin bu abituriyentlarimiz ma'lum xulosalarni chiqarmadi. Siz kechirasiz, mana shu holatni qanaqa izohlaysiz? Yo, bilmadim. Ko'rmadim qochib. Iltimos, men shu joyga boray. Nima uchun qaytarishdi? Pasport adashgan sanayapti. Nima sanadir? O'zing masalan. Lekin o'zim mana. Pasportim nimasi to'g'ri kelmadi? Sen o'xshamayapsan-da. Kompyuter nima dedi? Kompyuterda ham boshqa qiz ismi chiqib turibdi-ku. To'g'ri, kompyuter adashmadi, o'rniga o'rin kiruvchilarni aniqlab berdi xolos. Birozdan so'ng ushbu singlimizning o'rniga test topshiradigan parovoz ham aniqlandi. Kompyuter boshqa ism familiyani ko'rsatganida ham jon bor, chunki ular hujjatlarini almashgan holda kirishga uringan. Kechirasiz, uzr. Mana shu test jarayonlarida ayni holatning oldini olish bo'yicha katta ishlar amalga oshirilganini xabaringiz bormidi? Birovning o'rniga kirish mumkin emasligini bilarmidingiz? Xabarim bor. Nima uchun birovning o'rniga kirdingiz? Hozir misollarga yordam berib yubormoqchi edim. Bular kimingiz bo'ladi? Do'konim tanishim bo'ladi. Hozirgi ko'rsatilgan ikkita holatda ham ikkita talaba abituriyent o'rniga kirmoqchi bo'lgan qizlarning o'rniga ikkita biladigan yollangan qizlar, biladigan qizlar kirganda, ular kirgandan keyin shu yerda o'zida binoni ichida almashib olishyapti. Hujjat almashtirilgan. Hujjat almashtirilgan. Almashtirilib borib o'sha yerda ishlashni rejalashtirgan bular oldindan. Bitta qizimiz hozir Nizomiyni 5-institutni bitirgan, matematika fakultetini. O'shaning uchun u o'sha bu yerda, chunki asosiy fan matematika fani, shuning uchun u o'sha qizga ishlab berish niyatida kirilgan. Nazorat juda ham kuchli yo'lga qo'yilgan, shuning uchun ham bu holatlar hammasi aniqlanyapti. Keyingi kunlarda test jarayonlariga kiradigan abituriyentlarga bu ko'rganlaringiz albatta ogohlik qo'ng'irog'i bo'ladi deb umid qilamiz. Jamoliddin Qalandarov, Bobur Nurmatov, Yoshlar. Test sinovlari xususidagi mulohazalarimizda davom etamiz. Nodira, ijtimoiy tarmoqlarda yana test sinovlariga bog'liq bir holat muhokama bo'lyapti. Ya'ni Samarqand tibbiyot institutining davolash ishi ta'lim yo'nalishida hujjat topshirgan 802-04-69 raqamli javoblar varaqasi egasi ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari nishonida bo'lib turibdi. Bu abituriyent grant asosida o'qishga tavsiya qilingan. Eng qizig'i 802-04-69 raqamdagi savollar varaqasi 1-avgust kuni qo'shtirnoq ichida ko'rpacha ustida yechilgan test sifatida ijtimoiy tarmoqlarda shov-shuvlarga sabab bo'lgandi. Kecha esa o'sha abituriyent Samarqand tibbiyot institutiga grant asosida o'qishga kirgani ma'lum bo'ldi. Bloger Shahnoza To'raxo'jayeva ushbu holatga shunday yo'llar bilan tibbiyot oliygohiga kiradi, qo'shtirnoq ichida shifokor bo'ladi va qo'shtirnoq ichida davolaydi deb fikr bildirgan. O'ylaymizki, mutasaddilar bu vaziyatga oydinlik kiritadi.
Nodira, oliy ta'lim muassasalari haqida yana bir muhim ma'lumot e'tibor beringa. 2019-yildan barcha oliy ta'lim muassasalariga Davlat xizmatlari agentligi orqali hujjat topshirish mumkin bo'ladi. Ruxsatingiz bilan ma'lumotingizga qo'shimcha qilmoqchiman. Bu Davlat xizmatlari agentligi tomonidan ko'rsatilishi rejalashtirilayotgan xizmatlarning xamir uchidan patri desak ham bo'ladi. Uzoqqa bormaylik. 1-sentyabrdan ham aholi uchun yangi xizmat turlari paydo bo'ladi. Yangi xizmatlar ro'yxati tomoshabinlarga ham qiziq albatta. Bu haqda ma'lumot olish uchun studiyaga Davlat xizmatlari agentligi yetakchi maslahatchisi Behzod Safarovni taklif qilganmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Behzod, 2018-yilning 1-sentyabridan Davlat xizmatlari agentligi xizmatlar ro'yxatini kengaytirar ekan, shu borada bunga tayyorgarlik jarayoni qanday kechmoqda va aholi uchun yana qanday xizmatlar tashkil etiladi? 1-sentyabrdan boshlab davlat xizmatlari soni 6 taga ko'paymoqda. Bularga tug'ilganlikni qayd etish, davlat notariuslari va FHDO organlarini tomonidan arxiv hujjatlarini taqdim etish, bundan tashqari sudlanganlik to'g'risida ma'lumotlarni berish va STIR berish, ya'ni soliq to'lovchini identifikatsion raqamlarini berish kabi xizmatlar joriy qilinmoqda. Mazkur xizmatlarni joriy qilish davrida biz asosan ayrim hujjatlarni to'plash uchun fuqarolar boshqa tashkilotlarga borib yurishligini oldini olish, ovoragarchiliklarni oldini olish maqsadida ularni hujjatlarini kamaytirish, ya'ni ortiqcha hujjatlarni kamaytirishga harakat qilmoqdamiz. Rahmat javoblaringiz uchun. 2019-yildan boshlab ma'lumotlarga qaraganda bu xizmatlar qatorida oliy ta'lim muassasalariga hujjat topshirish ham bor, to'g'rimi? 2019-yildan boshlab ishsizlarning ro'yxati, ishsizlik nafaqasi, undan tashqari oliy ta'lim muassasalariga o'qishga topshirish, xorijda mehnat faoliyatini olib borish uchun ruxsatnomalar olish davlat xizmatlari joriy qilinmoqda. Deylik, Qoraqalpog'istonning Mo'ynoq tumanidan abituriyent o'qishga topshirayotgan paytda u Toshkentga kelib o'tirish shart emas. Yo'l xarajatlari tejaladi, vaqt tejaladi. Vaqt tejaladi. O'sha Mo'ynoqdagi markazga uchrashib, o'sha yerda kerakli ma'lumotlarni, kerakli hujjatlarni topshirgandan so'ng faqat ekzamenga, faqat imtihonga kelishi shart bo'ladi. Ikkinchidan, biz bu jarayonda hujjatlarni kamaytirishga harakat qildik. Ya'ni bu yerda biz tibbiy ma'lumotnoma 0816 tibbiy ma'lumotnomasini olib tashladik. Bundan tashqari harbiy guvohnomalarni ham qabul qilishda olib tashladik. Ko'rib turganimizdek, agentlik tomonidan qilinayotgan barcha ishlar, islohotlar aynan aholining vaqtini tejash, ortiqcha qog'ozbozlikning oldini olish va hokazo ishlarga yo'naltirilgan. Mana shu holatda eng tez xizmat ko'rsatish qaysi sohada kuzatiladi? Tajriba tariqasida o'rganib ko'rganimizda eng ko'p va eng tez xizmat ko'rsatish sohasi bu hozirgi vaqtda milliy haydovchilik guvohnomalarini berish sohasi bo'lib, bu yerda 15-20 daqiqalarda biz haydovchilik guvohnomasini o'zi berish sharoitiga egamiz. Ya'ni hozirgi qadar 26 mingga yaqin haydovchilik guvohnomalarini berdik. Bundan tashqari tadbirkorlik subyektlarini davlat ro'yxatidan o'tkazish ham 30 minut talab qilmoqda. Bu ham menimcha tez hisoblanadi. Behzodbek, mazmunli suhbat uchun, juda ham muhim va kerakli ma'lumotlar uchun sizga tashakkur. Yana studiyamizda sizni ko'rishdan xursand bo'lamiz. Rahmat, o'g'lim aka, nomingizga sog' bo'linglar. Xo'p, sog' bo'ling. Yangi davr dasturi davom etadi. Bizda navbatdagi xabar. Qachon banklardan Amerika Qo'shma Shtatlari dollarini erkin sotib olamiz? O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki departamenti direktori Bobur Abubakirov ushbu masalaga ham oydinlik kiritdi. Tijorat banklaridan xorijiy valyuta, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlari dollarini erkin sotib olishni yo'lga qo'yish bo'yicha ishlar olib borilyapti. Hozir aniq bir vaqtni ayta olmayman, lekin ishlar boshlab yuborilgan. Bu aholini ko'p kuttirmaydi. Tez kunlarda bu bo'yicha qaror qabul qilinadi. Naqd xorijiy valyutani bozor kursida banklardan sotib olish yo'lga qo'yilganidan keyin 2,5 milliardga yaqin valyuta mablag'lari jismoniy shaxslar tomonidan tijorat banklariga sotilgan. Demoqchimanki, xorijiy valyutaga bo'lgan talab oldingiday emas, degan Abu Bakirov. Bilasizmi, o'zbekistonlik talabalar xalqaro matematika olimpiadasida 2 ta oltin va 2 ta bronza medalni qo'lga kiritdi.
O'zbekiston Milliy universiteti talabasi Hakimboy Egamberganov va Shohrux Ibragimov oltin, O'zbekiston Milliy universiteti talabasi Tolibjon Ismoilov va Toshkent shahridagi Turin politexnika universiteti talabasi Farrux Muhammadiyev bronza medal bilan taqdirlandi. Nodira, namanganlik o'quvchi Umid Hafizov ham Portugaliyada bo'lib o'tgan olimpiadada ishtirok etgan bo'lib, bronza medalni naqd qildi. Hamkasbimiz Baxtiyor Mamajonov Umid bilan muloqotda bo'lgan. To'g'risi yaqin o'rtada aynan fizika fanida mamlakatimiz yoshlari bu kabi muvaffaqiyatga erishmagandi. Shu bois Chust tumanining Olmos qishlog'ida tug'ilib o'sgan Umidjon Hafizovning Portugaliyada o'tkazilgan xalqaro olimpiadada bronza medalini qo'lga kiritishi katta voqea bo'ldi. Tabiatan kamgap, kamtar yigit matematika va fizika fanlariga qiziqadi. Bo'sh qoldi deguncha ustozi Doniyor Oripov bilan fizikadagi yangiliklardan xabardor bo'lishga, fan sirlarini chuqurroq o'rganishga intiladi. Respublika fan olimpiadasida 3-chi o'rinni olgan Umidjon prezidentimiz tashabbusi bilan ilk bor Samarqand shahrida o'tkazilgan fizika astronomiya bo'yicha Mirzo Ulug'bek xalqaro olimpiadasining oltin medalini qo'lga kiritdi. Bu uning Portugaliyadagi jahon olimpiadasida ishtirok etishiga imkon berdi. Shu akademik litseyga o'qishga kirgandan so'ng matematika fanidan o'zi oldindan qiziqib olimpiadaga qatnashib yurganman. Keyin matematikadan omadim kelmagani sababli fizikadan olimpiadaga kirib ketganman. Shu xonada ustozim bilan anchadan beri 3 yildan beri tayyorlanib, yaxshi teoriya va eksperimentlardan tayyorlanib, mana shu xonada darsdan bo'sh vaqtlarimizda asosan shu yerda o'tkazganmiz. Shu mehnatlarni samarazolroq Butunjahon fizika olimpiadasida bronza medalga sazovor bo'ldim. Aytaman. 90 ga yaqin davlatlar o'rtasida o'tkazilgan olimpiadada 420 ta yaqin o'quvchilar ishtirok etdi. Bu o'quvchilar dunyoning kuchli mamlakatlaridan kelgan. Ular bilan raqobat qilish juda ham qiyin edi. Qo'ldan kelgancha qatnashib yaxshi natijalarga erishdik. Yangi litseyga kirib kelganda o'zini tirishqoqligi bilan zihni bilan qolgan o'quvchilardan ajralib turib to'garagimizga jalb qilganmiz. Uni zihnini o'rgangandan keyin va uni ustida alohida qo'shimcha topshiriqlarni berib ishlab shu darajaga yetganmiz. Respublika olimpiadalarida g'olib bo'lganligim, shu Samarqandda o'tkazilgan xalqaro olimpiadada oltin medal sohib bo'lganligim sababli O'zbekiston hududida istalgan oliy o'quv yurtiga talabasi bo'lish baxtiga muyassar bo'lganman. Yaqinda olgan bronza medalim orqali butun jahonga o'qishga kirish imtiyozli ravishda yutug'iga erishdim. Yaxshi dunyodagi nufuzli oliy o'quv yurtlarida ilm o'rganib, O'zbekistonga yetuk kadr bo'lib qaytishni maqsad qilgan. Namangan davlat universitetining akademik litseyida ayni paytda 2300 nafardan ziyod o'quvchi ta'lim olmoqda. Universitet professor o'qituvchilar bilan uzviy hamkorlik yo'lga qo'yilgani ta'lim sifati va samaradorligini oshirishda ayni muddao bo'lmoqda. Tashkil etilgan fan to'garaklari esa iqtidorli o'quvchilar bilimini mustahkamlash bilan birga yangi marralar sari yetaklashga xizmat qilmoqda. 2017-2018 o'quv yili bizning litseyimiz uchun juda omadli keldi. 20 nafar o'quvchimiz Respublika olimpiya fan olimpiadasida ishtirok etib, 6 nafari imtiyozni qo'lga kiritib, oliy ta'lim muassasalariga oldindan o'qishga qabul qilindi. Shuningdek, 100 nafardan ortiq o'quvchimiz Janubiy Koreyaning Chonnam, Gyeongsang, Dsu, Yaponiyaning Epyu hamda Rossiyaning turli oliy ta'lim muassasalariga 50, 75, 100 foizli grantlar asosida o'qishga qabul qilindi. Kuni kecha bir nafar o'quvchimiz Yaponiyada bo'lib o'tadigan informatika fandan olimpiadaga jo'nab ketdi. Siz yangi davr dasturini tomosha qilyapsiz. O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasi oilaviy ajrimlarning 10 ta sababini ko'rsatdi. Ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilning 6 oyida qayd etilgan oilaviy ajrimlar soni 16449 tani tashkil etgan. O'tgan yilning shu davri bilan solishtirganda esa 871 taga ko'paygan. Xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan oilaviy ajrimlarning sabablari o'rganilgan, o'rganishlar natijasida uy-joy masalasi, ishsizlik, moddiy yetishmovchilik, yoshlarning mustaqil hayotga tayyor bo'lmasdan oila qurishi, er yoki xotinning ishlash uchun boshqa mamlakatlarga ketib qolishi, qaynona kelin munosabatlari, oila qurishdan oldin kelin-kuyovning oilaviy sharoiti haqida ma'lumoti yo'qligi kabi omillar ajrimlarga eng ko'p sabab bo'layotgan ekan. Bilasizmi Ilhom, Toshkentdagi oilaviy ajrimlarga esa kelinning propiskaga qo'yilish masalasi ham muammolarga sabab bo'lib kelgan. Darhaqiqat, Adliya vazirligi tomonidan tayyorlanib, muhokamaga qo'yilgan loyihada esa turmush o'rtog'ining Toshkent va Toshkent viloyatida propiska qilinishi yengillashishi nazarda tutilgan. Hamkasbimiz Nilufar Raimova qanday yengilliklar taklif etilayotgani bilan qiziqdi. Birgina poytaxtimizning Chilonzor tumanida 246 nafar kelin o'zi yashayotgan uyga doimiy ro'yxatga olinmagan. Bu holat ularning ko'plab muammolar keltirib chiqarishiga sabab bo'lmoqda. Chilonzor tumanida oilalarni o'rganish,
Uyma-uy yurish jarayonida muammolarni o'rgandik. O'rganish jarayonida ko'p qizlarimiz o'sha turmushga chiqib kelgandan keyin shunday muammolarga duch keldik, ro'yxatga qo'yilish masalasi bo'ldi. Va shu ayrim nizolarning kelib chiqishi ham shu ro'yxat masalasida bo'lyapti. Bo'ladiki, viloyatlardan shaharlarga, shaharlardan qishloqlarga, qishloqlardan shaharlarga qizlar turmushga chiqib keladida, o'zining doimiy yashash joyidagi ro'yxatdan ro'yxatda turadi va u qayerdaligi noma'lum bo'lib qoladi, o'zini ota-onasinikida qoladi. Vaholanki, turmushga chiqib ketganligi to'g'risida qo'lda fihd yo nikoh guvohnomasi borda, ro'yxatda yo'q. Pasportida esa o'zini aytaylik yashash joyida qolgan ro'yxatda ota-onasinikida turadi. Keyin farzand dunyoga kelgandan keyin ishga joylashish, hayot davom ettirish uchun shu muammoga aylanib qoldi. Doimiy ro'yxatdan o'tmaslik kelinlarimizda 1 oy, 2 oy, 3 oy o'tganda zahoti yo'q muammo hosil qiladi. Chunki kelinchik onalikka qadam qo'yar ekan shifoxonaga chiqish kerak, ro'yxatga o'tish kerak, doimiy shifokor nazoratida bo'lish kerak. Qolaversa, tug'iladigan farzandni kelasi yil oladigan previvkalar, emlashlariga poliklinika tomonidan buyurtmalar berilishi kerak. Ana endi propiskasi yo'q kelinlar mana shu borada qiynalib qolishyapti. Mahallamizda o'rganib chiqqanimizda 17 ta propiskasiz kelinlarimiz borligi aniqlandi. Shularni biz aniqlab mohiyatiga yetganimizda ko'p uy joylar o'tib ketgan rahmatli doda buvilarning nomida ekanligini va bu propiskaga o'tkazishda muammo mana shundan kelib chiqayotgan. Chunki uy egasi, xonadon sohibi vafot etib ketgan. Uni barcha oila a'zolari rozi bo'lishi kerak. Mana bunaqa muammolar vaqt talab qiladi. Qolaversa kelinchakka og'ir botadi. Mani ro'yxatga o'tkazib bering deyishga va bu oilada azgina bo'lsa ham darzni paydo bo'lishiga olib kelyapti. Ushbu muammolarni bartaraf etish maqsadida Adliya vazirligi Toshkent shahri va Toshkent viloyatida doimiy propiska qilinishi lozim bo'lgan shaxslar, O'zbekiston Respublikasi fuqarolari toifalarining ro'yxati 5-bandiga hamda O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini Toshkent shahri va Toshkent viloyatida doimiy propiska qilish va turgan joyi bo'yicha hisobga olish tartibi to'g'risidagi nizomga kiritiladigan o'zgartishlar loyihalarini tayyorladi. Bugungi kunda ro'yxatning 5-bandiga muvofiq Toshkent shahri yoki Toshkent viloyatida doimiy propiska qilish uchun er-xotin kamida 1 yil birgalikda yashagan bo'lishlari lozim. Endilikda yangi qonun loyihasida bu shart bekor qilinishi taklif etilmoqda. Bundan tashqari yana bitta talab borki, hozir kunda o'sha propiskaga qo'yilish uchun uy joy mulkdorlari, u yerda yashab turganlar rozilik kerak bo'ladi. Ya'ni aytmoqchi o'sha kelinni qo'yish uchun qaynota qaynona rozilik kerak bo'ladi. Endi biz shuni shunaqa loyiha nazarda tutib, ularning roziligi talab qilinmaydi degan loyiha taklif beradi. Shu bilan birga ro'yxatning 5-bandi bo'yicha doimiy propiska qilinadiganlar endilikda turar joy uchun hujjatlarning nusxalari hamda uy joy mulkdorlarining turar joy maydonini berish to'g'risidagi roziligi, agar shaxsan o'zi berish imkoni mavjud bo'lmasa, notarial tasdiqlangan arizasi kabi hujjatlarni taqdim etishdan ozod qilinishi mumkin. Yangi davr dasturi davom etadi. Endigi lavhamiz Davlat xavfsizlik xizmati bilan hamkorlikda tayyorlangan. Tinchlik osudalikning qadriga yetmay olisdan baxt izlaganlar nimaga erishyapti? Bu haqda biri 20 yil ilgari, ikkinchisi 7 yil burun yaqinlarining qistovi bilan O'zbekistonni tashlab, begona yurtlarga chiqib ketgan mana bu ayollarning achchiq qismati misolida so'z yuritamiz. Qidiruvda bo'lgan bu ayollar yaqinda Afg'onistonning Mozori Sharif shahridagi O'zbekiston konsulligi va Davlat xavfsizlik xizmati xodimlarining sa'y-harakatlari bilan o'z yurtiga qaytarildi va Termizdagi chegara postida kutib olindi. Afg'onistonning Darzob mintaqasida kelyapmiz. Hozir lekin ko'p xursandmiz, vatanimizga qaytib keldik, Xudoga shukr. 1973-yil Xiva shahrida tug'ilgan Zumrat Allabergenova 1997-yilda turmush o'rtog'ining qistovi bilan O'zbekiston Islom harakati terroristik tashkilotiga a'zo bo'lgan. U o'z yurtini tashlab Tojikiston orqali Afg'onistonga, u yerdan so'ng Pokistonga o'tib ketgan. Zumrat Allabergenova umrining eng mazmunli yillarini sarson sargardonlikda, ming bir azobda o'tkazdi. Bir emas, bir necha bor erga tegib, ularni jangohlarda tuproqqa qo'ydi. Tug'ilgan 6 nafar farzandi, bir nafar nabirasini darbadarlikda katta qilgan bu ayol o'zini achchiq qismatga giriftor qildi. O'zbek ayollari ko'p ichimizda, lekin hammasining yuragi to'lib toshgan, sabr kosalari to'lgan, lekin qaytishni iloji yo'q. Mayli bomba kelib tushadimi, o'q tegadimi deb o'tiribdi. Yetimlar ko'p oramizda. Pulga uchgan desangiz, pul yo'q u tarafda. Bir yillab, bir yarim yillab bir tiyinsiz qo'yadi. Hijratga chiqsang, jannati bo'lasan,
деген табліғатлар юрады. Ана шыларге учиептілі. 28 yoshni qarshilagan Surxondaryolik Ruxsora Jo'rayeva bundan 7 yil oldin akasining aldovlariga uchib chet elga ishlash uchun yo'l oladi. U yerda soxta da'vatlar bilan O'zbekiston Islom harakati terroristik tashkilotiga qo'shilib qoladi. Shu kundan boshlab Ruxsora uchun darbadarlik, sarson sargardonlikning achchiq qismatlari boshlanadi. Boshingizda erkak kishi yo'q, yodam yo'qqa ko'cha-ko'ch faqat kunimiz ko'cha-ko'ch. Bir oy bir joyda yashaysizmi yo'qmi? Jang bo'ladi, yana boshqa joyga ko'chasiz. Shunaqa bo'lib yurganmiz. Qalbimda bor edi, ketishlik bor edi, faqat qo'limdan kelmasdi. Pasport yo'qligi uchun o'sha men ushlab turardi. Keyin xursandmiz hozir kelganimizdan, bu yerga qaytib kelganimizdan. Ota-onamda ko'p o'ylar. Uzoqda bo'lsam, qalbim bular bilan edi. Rasmiylashtirish ishlari tugagandan so'ng ular Termiz shahridagi voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markaziga olib borildi. Bu yerda malakali shifokorlar tomonidan tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Barcha qulayliklarga ega bo'lgan shinam xonalar, issiq ovqat va ko'rsatilayotgan tibbiy yordam yurtimizda amal qilayotgan insonparvarlik va kechirimlilik siyosatining namunasidir. Har ikkala mushtipar ayol ham tilxat orqali yaqinlari bag'riga qaytarildi. Tergov surishtiruv ishlari esa davom etmoqda. Navbatdagi xabar ijtimoiy tarmoqlarda sirdaryolik kelin-kuyov Xidiyoga boshqalar kabi avtomobillarda emas. Qurilish obodonlashtirish ishlarida qo'llaniladigan qimmatbaho texnikaning belkuragida yo'l olishgani haqida xabarlar paydo bo'ldi. Bu voqeaga muxbirimiz Nodira Mavlonova oydinlik kiritdi. To'y ssenariysiga ko'ra kelin-kuyov nikoh saroyiga boshqalar kabi avtomobillarda emas, qurilish obodonlashtirish ishlarida qo'llaniladigan qimmatbaho texnikaning belkuragida yo'l olishdi. Hikoya qilganimiz aslida bir to'qima, biroq haqiqatga yaqin to'qima. Sirdaryo viloyat teleradiokompaniyasi rejissori Jahongir Eshpulatov ham Sirdaryocha kulgi ko'rsatuvining navbatdagi sonini aynan shu mavzuga bag'ishlagani bejizga emasdir. Shunday emasmi? To'g'ri aytasiz Nodiraxon. Biz xalqimizga ko'zga tutish maqsadida ushbu mavzuni tanladik. Shaharda bir ovoza bo'laman degan bir ma'noda mana shu bizda filmimiz qahramonlari mana shunaqa to'y qilishadi, katta to'y qilishgandan keyin oqibatda qarzga botib qoladi va oxir-oqibat uyini sotib qarzlarini to'lashga majbur bo'ladi. Yangicha to'y nomi ostidagi qisqa metrajli film ko'rsatuv maqsadini to'laqonli ochib berishga xizmat qildi. Achinarlisi, ko'rsatuv g'oyasi kimlar uchundir internet yulduzi bo'lishi yo'lda vosita vazifasini ham o'tadi. Ne bo'lganda ham g'oya mustahkam, maqsad ezgu edi. Ijodiy guruh qaysidir ma'noda o'z oldiga qo'ygan maqsadiga erishdi. Yangi davr ijodiy jamoasi sizlarga tayyorlab qo'ygan xabar va lavhalar mana shulardan iborat edi. Yana yoshlarda ko'rishguncha. Xayr. Salomat bo'ling.